Mi, Redmi, Redmi Note, Poco. Umuman bu telefonlarni bir-biridan qanaqa farqlash kerak? Ularning qanday farqi bor? Keling, bugungi videomizda aynan mana shular haqida gaplashib o'tamiz. Assalomu alaykum barchaga, sizlar bilan Ma'ruf O'z. Demak, bugungi videomizda sizlar bilan aynan Mi kompaniyasining telefonlarining bir-biridan farqlari haqida gaplashib o'tamiz. Yaqindagina Samsung kompaniyasining telefon seriyalarini bir-biridan farqlarini aytib berganimdan keyin juda ham ko'pchilik aynan Xiaomi. Xiaomi. Ha, eshitib o'tganingizdek, Xiaomi kompaniyasini telefonlarini bir-biridan farqlarini aytib o'tishni so'rashdi. Shu sababli ham aynan mana shu kompaniyaning telefon farqlarini bugungi videomizda aytib o'tamiz. Umuman olganda bu kompaniyaning 3 turdagi telefonlari mavjud. Bular Redmi, Mi yoki bo'lmasa o'sha Xiaomi telefonlari hamda 3-uchinchisi bu Poco. Aynan mana shu 3 turdagi telefonlarni kompaniya ishlab chiqaradi. Lekin mana shu telefon seriyalari ichida ham alohida seriyalar, ya'ni bo'linib ketgan. Demak, birinchi navbatda biz Redmi telefonlar bilan boshlaymiz. Redmi telefonlarining o'zi ham 4 ta seriyaga ajraladi. Bularning eng birinchisi, ya'ni eng oddiy boshlanib keluvchisi bu Redmi A seriyasidagi telefonlar, undan keyin biroz yuqoriroq hisoblangan Redmi seriyasidagi telefonlar, undan keyin o'rtacha darajadagi telefonlar hisoblanuvchi Redmi Note seriyasidagi hamda eng yuqori darajadagilari esa Redmi K yoki Redmi K seriyasidagi telefonlar hisoblanadi. Demak, aynan mana shular ichida eng birinchi boshlashimiz kerak bo'lgani bu o'sha eng oddiysi hisoblangan Redmi A seriyasidagilar. O'zi aslida bu telefonlar yaqindan chiqa boshladi. Aynan 2022 yildan birinchi marta Redmi A1 hamda Redmi A+ telefonlar taqdim etildi. Undan keyin esa 2023 yilda, aynan hozirgi yilda Redmi A2 hamda Redmi A2+ telefonlari taqdim etildi. Bular demak eng boshlang'ich darajadagi telefonlar hisoblanib, bular 80 dollardan 120 dollargacha bo'lgan narxdagi telefonlarni o'z ichiga oladi. Hamda aytib o'tganimdek, bu telefonlar endi chiqarilishni boshladi. Shu sababli ham bu telefonlar orasida juda ham ko'p variantlar mavjud emas. Lekin bundan keyingi ko'proq tanlovga ega bo'lgan boshlang'ich darajadagi seriyalar shunchaki Redmi seriyalari hisoblanadi. Redmi ning o'zi, boshqa hech nimasi yo'q. Aynan mana shu telefonlar Redmi ning eng asosiy telefonlari hisoblanib, ular 80 dollardan 180-200 dollargacha bo'lgan narxlar orasida joylanadi. Bu seriyalar birinchi marta 2013 yilda taqdim etilgan hamda o'shanda birinchi marta Redmi 1 telefoni ishlab chiqarilgan. Undan keyin sekinlik bilan Redmi 2, Redmi 3, Redmi 4 shaklida ishlab chiqarila boshlagan. Va eng so'nggi 2023 yilda Redmi 12 telefonlari ishlab chiqarildi. Ko'rib turganingizdek, mana shu darajada Redmi'lar ishlab chiqarila boshlagan. Lekin mana shu vaziyatda Redmi, misol uchun 9, Redmi 10 dan ko'ra kuchsizroq aslini olib qaraganingizda, yoki bo'lmasam Redmi 11 dan ko'ra Redmi 12 kuchliroq bo'ladi. Lekin mana shu vaziyatda ham bu telefonlarning ichki tarafida ham tabaqalanish mavjud. Ya'ni misol uchun Redmi 10 telefonini oladigan bo'lsak, Redmi 10 telefonining o'zini Redmi 10A, Redmi 10C, Redmi 10, Redmi 10 Prime kabi turlari mavjud. Ko'rib turganingizdek, A'dan ko'ra C darajasidagi nisbatan kuchliroq. Hamda undan keyin Redmi'nin o'zi, misol uchun Redmi 10 ning o'zi, undan biroz kuchliroq esa Redmi Prime shaklida bo'lib ketadi. Bu degani, misol uchun Redmi 10 Prime Redmi 11 dan ko'ra kuchliroq bo'lishi mumkin. Shu sababli ham umuman olganda siz sotib olayotganingizda sonlardan tashqari o'sha sonlarning oldidagi A, C, Prime kabi belgilarga ham e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Demak, siz 100 dollardan 200 dollargacha bo'lgan telefonlarni qidirayotgan bo'lsangiz, aynan mana shu seriyadagilar sizga ma'qul keladi. Ana endi aytaylik, siz umuman 200 dollardan ko'proq pul sarflab, kirish darajadagi emas, o'rta darajadagi telefonlarni sotib olmoqchi bo'lsangiz, bunda siz aynan Redmi Note seriyasidagi telefonlarni hisobga olishingiz kerak bo'ladi. Redmi Note seriyasidagi telefonlar aynan 180 dollardan 280 dollargacha, ya'ni bu degani 200 dollar bilan 300 dollar oralig'idagi telefonlar hisoblanadi. Ammo bu telefonlar ham anchagina nisbatan yaxshi telefonlar hisoblanadi. Bu telefonlarning birinchisi, ya'ni o'sha Redmi Note 1 telefoni 2014 yilda birinchi marta taqdim etilgan. Undan keyin 2015 yilda Redmi Note 2, undan keyin 3,
kuch mana shu shaklda ular ham ishlab chiqarila boshlagan. Hamda eng so'nggisi 2022-yilda Redmi Note 12 telefoni ishlab chiqarildi. Lekin hozircha 2023-yilda Redmi Note 13 darajadagi telefonlar hali ishlab chiqarilgani yo'q. Bu telefonlarda ham aytib o'tish kerakki, aynan misol uchun Redmi Note 10 telefonidan ko'ra Redmi Note 11 telefoni yaxshiroq. Lekin ular oldida ham misol uchun Redmi Note 11 Redmi Note 11, Redmi Note 11 Pro, Redmi Note 11S, 11T, 11T Pro kabi juda ham ko'p turlarga bo'linib ketadi. Shu sababli ham agarda siz telefon sotib olayotgan vaqtingizda albatta o'sha raqamlar orasidagi T, S, R kabi harflarga ham e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Chunki shu sababli ham ularni anaqalari, nima deydi, darajasi biroz farqlanib keladi. Lekin siz agarda Redmi telefonlarni o'rta darajasidan ham yuqoriroq bo'lgan, ya'ni juda ham kuchli bo'lgan darajadagi telefonlarni qidirayotgan bo'lsangiz, sizga aynan Redmi K seriyasidagi telefonlar ma'qul keladi. Bu telefonlar birinchi marta 2019-yildan buyon ishlab chiqarila boshlagan hamda o'shanda Redmi K20 telefon ishlab chiqarilgan. Undan keyin K30, K40, K50 hamda 2023-yilda K60 telefonlar ishlab chiqarildi. Albatta aytishingiz mumkin, bu 2022-yilda ishlab chiqarilgan dedim. Ha, 2022-yil 27-dekabrda ishlab chiqarildi hamda 1-yanvardan, ya'ni 2023-yildan boshlab K60 telefonlari sotuvga chiqarila boshladi. Eng kuchli tomoni aynan mana shu K60 telefonlari bemalol Samsung Galaxy S23 Ultra bilan bellasha oladi. Ya'ni aynan mana shu Redmi'ning K seriyasidagi telefonlarda eng so'nggi chipsetlar o'rnatiladi. Hamda ularning kamerasi ham RAM, ya'ni o'sha tezkor xotiralari ham juda ham yaxshilardan qo'yiladi. Umuman olganda K seriyasidagi Redmi telefonlari bular premium darajadagi telefonlar hisoblanadi. Hamda aynan mana shu telefonlarning narxlari 600 dollar bilan 800 dollar oralig'ida bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bular eng yuqori premium darajadagi telefonlar hisoblanar ekan. Endi aynan mana shu joyda ko'pchilik Samsung bilan bu telefonlarni solishtiradi. Samsungda ham aynan mana shu kabi video qilgandim esingizda bo'lsa. Unda u bilan hisoblaydigan bo'lsak, demak, K seriyasidagi telefonlar Samsungning S seriyasidagi telefonlariga to'g'ri keladi. A Note seriyasidagi, ya'ni Redmi Note seriyasidagi telefonlar esa A seriyasidagilarga mos keladi. Lekin Redmi A hamda Redmi seriyasidagi telefonlar o'sha Samsungning F seriyasidagi telefonlariga nisbatan mos keladi. Ko'rib turganingizdek, agarda siz Redmi telefonlarni sotib olmoqchi bo'lsangiz, mana shu men yuqorida aytib o'tgan darajadagi telefonlarni hamda narxlarni hisobga olishingiz kerak bo'ladi. Ana endi aynan Mi hamda Poco kabi telefon rusumlariga keladigan bo'lsak, bu haqida keyingi videolarimizda alohida video qilib beraman. Chunki hozir ularni ham aytib o'tadigan bo'lsam, hammasi chalkashib ketadi hamda ko'pchiligi esingizdan chiqib ketadi. Shu sababli ham Mi hamda Poco larni keyingi videoga qoldirdim. O'ylaymanki, mana shu videoni ko'rish orqali siz bemalol ana endi Redmi seriyasidagi telefonlarni bir-biridan farqlay olasiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.